Mana bugun Bosim bobo kelib, YouTube hammasini 100% ishoninglar, to'g'ri ekan, 300 ming so'm berdilar. Hamma narsalar Suv asal. Mana yana ikkita archini berdilar. Xo'p, mana Abdulla bundan o'yindan oldin tashqari 150 dollar ikkalasi ikkita bo'lam ularga yutqazdi. Bosim boboga ishoninglar, mana hamma narsani berdilar. Mana chiqib ketyapmiz bu yoqda. Hech kim bir so'm pul degan emas bizga. Yana endi hozir 14 ta dedilar, hozir buni sanaymiz, kam bo'lsa aytamiz. Assalomu alaykum. Mana Bosim bobodan YouTube qaytyapmiz uyga, xudo xohlasa Samarqand viloyati Urgut tumaniga. Bizda begona yo'q, bolalar. Qaysi kun efirda ko'rsam, bittasi maqtagan, bolalar bilan o'tirmaysizlar, unday bunday. Bizada bu yoqda begona yo'q, hamma bolalar, xola bachchalar, bolalar. Eson omongina xudo xohlasa bir soatdan keyin Samarqand viloyati Urgutga bo'lamiz. Hozir bitta barjoma ichish kerak, lekin barjoma yo'q. Endi hozir yo'lga bo'lsa bitta ichamiz. Sog' bo'linglar, duoga bo'lib turinglar.